Yenge oq jentramızam tayyor bo'ldi. Faqatgina qora video botdi-yu. Mana oq jentra hadiyaning akalarimizga ham qanaqa navrot qilayekin deb o'ylab yurishgan bo'lsa, mana mash mashinamizdan xosligi polni tanishtirib o'taman. Nimalar qilganimizni va qancha summa ketganini ham aytib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Tashqi qismidan skromli navorot, amerikanka optro farlarni qo'yib berganmiz. Orqa tonirovkalarni o'rganmiz. Oldida so'nsiz aytishni o'rib berganmiz. Shu konkretni standartga javob beradigan, gaydan o'tadigan amerikanka pavrotinglari bo'lgan. Bo'ldi. Tashqari qismidan boshqa lishni asosi yo'q. Xo'p, salon qismida eng asosiy qilingan ishlar, hozir sizlarga salonni ko'rsatib o'taman. O'kela, mana buni qaranglar, salon bor, u vashcha asal bo'lib chiqdi-da o'zi ham. Xo'p, obshipkadan boshlaymiz, qaranglar, obshipka o'zining diamond gulidan bo'lgan, mayda detallari, bilasizlar, bu joy o'zi matroy bo'ladi. Shu joylarni aquaprint diamond mayda detallarini qilib berganmiz. Siklopodyomniklari, iman patsetkasini qaranglar. Patsetka bor, vashcha skromniy bo'lib chiqqan, juda ham zo'r. Patsetkani 350 ming so'mga 4 ta obshipkasini qilib beramiz. Любой mashina bemalol kelaverasizlar. Любой mashinaga mana shunaqa cho'tki qilib, patsetki qilib, любой rangda qilib beramiz akalar. Bemalol murojaat qilasizlar. Salon qismini bitta baho berasizlar. Mali bu kirulni qaranglar. Xo'p. Assalomu alaykum. Qala ko'pchilik mana bu narsani aytish mumkin. Nimaga bu osil yotibdi deyish mumkin. Bu ham nimaga yopishtirilmagan? Xo'p, so'nsiz ashning urilgandan keyin bir kun davomida hech narsa yopishtirib bo'lmaydi. Chunki so'nsiz ashning o'zining joyidan ko'chishi mumkin. Shu sababli bir kungina shu holatda turib turadi. Ertaga akamizga mashinani topshirishdan oldin obligatsiyani shu narsalarni hammasini o'z joy-joyiga qo'yib, cho'tki qilib topshiramiz. Bu narsaga e'tibor bermaysizlar, bunaqa osilib turmaydi. Bemalol kelib, so'nsiz ashni urdirib, mejgar qo'ydirib ketsangiz bo'ladi, akalar. Cho'tki qilib beramiz. 725 mikrofon qo'yib berganmiz. O'zi bilasizlar, mikrofon chiqmaydi, karmashka bo'lib chiqadi. Shu narsaga 725 qo'yib berganmiz. Malibu 2 bar, Malibu 2 bar ham akoprintlarini hammasini o'zini gulidan, diamond gulidan qilib berganmiz. Buning abagreflari ishlaydi, pronadalari yuradigan. Rashi cho'tki bo'lib chiqdi, ruchnoy tormozlari hammasi ishlaydi, bezprovodnoy zaryadkalari bilan. Okay, Evacor Polik eng g'lamli narsa bilasizlar, biz Evacor Polik diler bo'lamiz. Arzon narxlarda sifatli Evacor Polik kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilasizlar. Obshipkani qaranglar, mana shu obshipka bor. Shundan yoqadi, ayniqsa jentr mashinasigacha, vashcha cho'tki bo'lib turadi, qaranglar. Xo'p, avtopilot jihozlarini taqqanmiz. I video registratorlarni qo'yib berganmiz. Video registrator EvaTech video registrator qo'yganmiz. Neonline 7500 antiradarlar. Dalni diodlarning okalarimizga juda ham kerak bo'ladi. Xo'p, sizlarga men rulni ham polni upravleniyasini ko'rsataman, qaranglar. Lukkula berganmiz. Lukka bemalol ochib, yopib, rulni ham boshqarib ketsangiz bo'ladi. Bu narsa nima uchun qulay? Masalan, sho'p odam haydab ketayotganda mam qo'lini tepaga ko'tarib o'tirish shart emas, shu rulni o'zidan bemalol upravlay tib ketsa bo'ladi. Juda ham kerakli narsa. Salon ashinasiga ham bitta baho berasiz. Skromni navorot, qizil kalsiyolari bilan. Xullas, akalar bu mashinaga nech pul ketgan? Ko'pchilik shuni kutyapti. Bu mashinamizga o'xshab, mana shu hamma ishiga 2.5 ming dollar pul ketdi akalar. Bu mashinamizni 2 kunda bitirib berdik. Polni barlari, hamma narsalari bilan 2 kunda tayyor bo'lgan. Eng g'lamli narsa esimdan chiqdi. 4 ta ishlarini shunga qilib berganmiz. Mushni qilib, ishi yopilishlarini qaranglar. Voy, mana bor, vashcha yunchu usulda bor. Gup-gup bo'yatibdi. 4 ta ishlarini mushni qilib, STP original materiallardan shunga qilib bitirib bitqizib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, avtotuningga murojaat qilinglar. Pastdagi nomlarga telefon qilib kelaverasizlar.